Maktab darslıkları yetişmezliği şimoldaki çekke mintikalarda katta muamma. Ana şu katta muammanı hal yetiş masuliyatını Rahmatullah kabi yaşlar özlerinin küçük yelkeleri alıştı. Ular avvaliga kitap için mablag toplaşkan. Keyin Kabul'daki dükkanlardan kerakli darsliklarını keltirişke muvaffak buluşkan. Xoşbaxtana bugün biz dostlarımız her joydan, xorijas kişiler ya daxil Afganistan'dan bizga 150 rupadan olib 100 rupa, 1000, 2000 paysa jawordilar. Bugün biz taqriban 2000 jild kitob sotib olib kitobxonadan. Kitob o'zbekin bu rasiga aytsam, xususan Kobulga biz hech kitob o'zbek tomadik. Ular yerlagam tomosolik, badbaxtona kitob o'zbek ham yo'q ekan. Bir qiyinchiligimdan, bir mushkilimdan biz kitobni har joydan paroganda birta ikkita sotib oldik va maktabga yubordik. Nihoyat bir necha hafta chekilgan zahmat natija berdi. Kitoblar ko'zlangan manzillarga yetkazildi. Darsliklarning ma'lum qismi Taxor viloyati Yangiqala ulusvorligining Kaftarali mintaqasidagi lisasiga ham yetib borgan. Ko'proq men tashakkurli ham ustoz Ibrohimxondan qilaman. Ma'allimlar va maktab bolalari bizga minnatdorchiliklari aks etgan mana bu videolarni yuborishdi. Davlatning tavajjusi yo'qdi, va kitob berilmaydi, kitob yo'qdi, biz ma'rifga o'rga rujuq qilamiz. Aytadi, boringizlar kitob falona joyga o'rga boramiz, kitob yo'qdi. Vali hozir shu kitobni javonlar izhori siposo tashakkurli qilaniki bulardan bu yigitlar yig'ilish qilib va paysa yig'ishib hammasi shu kitoblar hozir ko'rasizlar, mana shu kitoblar hammasi javonlarda hadiyasidir. Voqean ko'p bir joyi imtinondir. Bulardan bir jihon siposo tashakkurli qilamizki, voqean bu maktabiki ko'p kengayib qolgandi. Maktabimiz ko'p xarob turibdi. Bu holat falokat borga bizga nima qildi? Hamkorlik qildi. Bulardan bir jihon siposo va minnatdorchilikdi. Ibrohim. Ha, o'zbek kitobing bormi? Yo'q. Bu shu sumka kimning o'zbek kitob bo'ladi? Hech kimning yo'q. Albatta, bu bilan muammo butkul hal bo'lgani yo'q. Lisada o'zbek tilidan ham dars beriladi. Ammo bu til bo'yicha ham darsliklarni topish amri mahol. Bizlarga o'zbek kitob to'shi hozirgacha maktab idorasi tomonidan berilgan emas. Bizlar idorai maktabga boramiz, bizga javob beradiki, kitob yo'q. Biz kitob yo'qligidan ko'p qiynalganmiz. Dars o'rganmaymiz. Bu bir lisadagi vaziyat. Boshqa qator viloyatlar maktablarida ham ahvol shu. Ayrim maktablarda darsliklar yetishmasligi sabab bolalar maktabni tashlab ketishlari mumkin degan tashvishlar paydo bo'lgan. Rahmatullohning do'stlariga ko'ra, ular shu bois ham vaziyatni biroz bo'lsa-da o'zgartirishga urinishgan. Shu kambodi kitob sabab bo'ladi, o'quvchilar maktab bormasa va ko'proq darsga aloqamandlik ko'rsatmaydi. Biz ma'rif mas'ullaridan istaymiz atrof maktablariga kitob liyozdan tavajju jiddiy etsin. Kambudi kitob mushkil asosidir. Sharoiti feliga bizni makotiblariga kitob yo'qdi, kambudi mavodi darsidir. Biz bu borada mas'ullar fikrlarini o'rganish uchun Taxor ma'rif raisiga bog'landik. Ruhulloh muhaqqiq ayni borada muammolar mavjudligini tan olar ekan, hozirda ularni hal etish yo'lida muayyan rejalar ishlab chiqayotganini aytdi. Biz ushbu muammoni Ma'rif vazirligi va hamkor muassasalar bilan necha bor sherik qilganmiz. Ma'rif vazirligining bu borada maxsus rejasi bor. Biz tegishli idoralar yordami bilan ushbu mushkilni hal qilishimiz mumkin. O'zbek tili milliy kun muborak bo'lsin. 29 mezon o'zbek tili milliy kunida qilgan chiqishda mamlakat rahbari ham o'zbek tili bo'yicha darsliklar yetishmasligi muammosiga e'tibor qaratar ekan, ma'rif sohasidagi kamchiliklarni hal etilishiga so'z bergandi. O'zbek tili ravojli nishi uchun anus ham ta'sisot oli ma'rif va davlat idoralarida mushkilotlar bor. Ammo bu mushkilotlar hal bo'lishi uchun ham qavi irodamiz bor. Soha mutaxassislariga ko'ra esa, Afg'oniston ta'lim tizimidagi muammolarni bartaraf qilish uchun quruq va'dalar emas, balki amaliy ishga o'tish vaqti allaqachon kelgan. Fazil Ahmad Yalg'us, BBC, Kobul.